ne? Abacan siz içkenlikli olan arasında etkenli atan öküzler var. Arsı düğüne taşır köyden. Mana bugün men qizimni davlat imtihonlariga olib keldim. Biz Farg'ona tuman Shohmardon qishlog'idan keldik. Qizim ona tili matematika yo'nalishida imtihon topshiryapti. Shu fanga qiziqqani uchun boshlang'ich ta'lim o'qituvchisi bo'lmoqchi. Hamma o'qishlarga kirsin, hamma qator men ham qizim kirsin. Omad tilayman hamma abituriyentlarga. Allaratim bilmagan, hech kim vardan kaltirmagan. Qizimning nuri ona. Menga Mana bugun o'g'limda imtihoni, 2-imtihon 15 iyul 2024 yil. Men juda ham baxtliman. Sababi mana 2-o'g'lim oliy o'quv yurtiga topshiryapti, akasining izidan ketyapti. Shu qatorga qo'shilganligi uchun, bugungi kunda shukronalik uchun davlatimiz rahbariga o'z tashakkurimizni bildiramiz. Chunki akasining imtihonida biz tashqarida tik holatda turganmiz, issiqlarda turganmiz. Hozir mana ota-onalar bilan biz xursand bo'lib turibmiz. Mana sovutgichlar qo'yilgan, suvlar bilan ta'minlangan. Hamma ota-onalar xursand, rahbarimizdan xursand. Bugungi kunimizda hamma shukronalik ruhida. Mana shu universitetni tashkilotchilariga, mana talabalar ham ishtirok etishyapti. Barcha xodimlarga o'z tashakkurimizni bildiramiz. Farzandlarimizning yuzlari yorug' bo'lsin, hammasi o'qishga kirib ketsin. Bugungi kunga imtihonda faqat sifr olgan, ayris olgan o'quvchilar, eng bilimli o'quvchilar qatnashyapti ekan. O'sha xonadonlariga xursandchilik bilan kelsin. Kulib hammasi kirdim deb chiqsin hozir. Mana soat 10 da chiqsa, hammasi xursand bo'lib, ko'zlari kulib tursin. Shularda omadini ko'raylik hammamiz. Davlat universitetida ham test sinovlari har kuni 2 smenada tashkil etilib, abituriyentlarga hamda ularning ota-onalariga zarur qulaylik yaratish maqsadida volontyorlarimiz juda ham qizg'in ish faoliyat yuritib kelmoqda. Biz esa jarayonlarni birgalikda kuzatamiz.